Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar. DTM 2020 8-chi mavzu, ya'ni yangi mavzu ko'rsatkichli funksiya mavzusini boshlaymiz va birinchi misolni ishlaymiz. Birinchi misolda x 0 ga teng bo'lmasa 5 plus 5 ning 2x plus y ikkinchisi minus 5 ning x plus birinchisi minus 5 ning x plus y ikkinchisi teng 0 ifodadan, demak x'ni y orqali ifodalang deyilgan ekan. Bunda nima qilamiz? Qavsni oldiga chiqarib olamiz. Mana bu bilan bundan chiqaramiz, mana bu bilan bundan chiqaramiz. 5 ning x plus y ikkinchisini qavs oldiga chiqarsam, 5 ning x'inchisi qoladi. Mana bu ifodadan, chunki qavsni ichidagi bilan tashqaridagisini ko'paytirsak, darajalar qo'shilib x bilan x 2x bo'lib ketadi. Minus 5 ning, demak x plus y ikkinchisi qolgan, o'zi shuni o'zini chiqarsak 1 qoladi. Qavs ichida demak 1 qolar ekan. Minus 5 ning birinchisini qavs oldiga chiqarsak 5 ning x-inchisi va minus 1 qoladi, teng 0. Qavsni ichidagi 5 ning x minus birinchisini qavs oldiga chiqarib qo'ysam, keyingisiga x plus y ikkinchisi minus 5 ning o'zi teng 0 qoladi. 5 ning x-inchisi minus 1 teng 0 deb ishlasak, 5 ning x-inchisi teng 1 bo'ladi. Buni 5 ning x-inchisi teng, demak 5 ning x-inchisi teng 5 ning 0-inchisi desak, x teng 0 chiqadi. X teng 0 chiqqani bilan, lekin misolda shartida x teng emas 0 degan shart bor, shuning uchun ham buni olmaymiz, ololmaymiz buni. Ikkinchisini ishlaymiz. Demak, mana bu misol. 5 ning x plus y ikkinchisi minus 5 teng 0 deb ishlanganda, x plus y ikkinchisi teng 5 ning birinchisi bo'ladi. 2 ta 5 ni qisqartirib yuborsak, x plus y teng 1 bo'lsa, x ni topsak 1 minus y bo'ladi. 1 minus y degani D javobda bor. Bunda faqat x va y ni bir-biriga bog'liqligini topib qo'ysak bo'ldi. Tenglamani yechib bo'lmaydi va yechib bo'lmaydi emas, aslida tenglamani ildizi ko'p qiymatli bo'ladi. Shuning uchun har qanday x ning qiymatini 1 minus y orqali topish mumkin. Ya'ni x ni y orqali bog'lab qo'yish mumkin. D javobda bor. Keyingisiga o'tamiz. Ikkinchi misolga qaraymiz. AX teng x ning b-inchi darajasi b plus birinchisi minus 1, c teng x ning 3 minus b-inchisi bo'lsa, c ni x va a orqali ifodalang deyilgan ekan. Buni c ni soddalashtirib olsak, x ning kubi taqsim x ning b-inchi darajasi, x ning b-inchisini bu birinchi ifodadan topib olsak, AX teng x ning b-inchisi ko'paytirilgan x minus 1, x ni b-inchisini topsak, ax plus 1 taqsim x bo'ladi. X kub taqsim ax plus 1 taqsim x bo'lar ekan. Demak, x kubni shunga bo'layapmiz. Bunda x ning 4-inchisi taqsim ax plus 1 bo'ladi. X 4-inchisi taqsim ax plus 1 degani javobda C javobda bor ekan. Keyingisiga o'tamiz. 3-chi misolga qaraymiz. 2 ning x-inchisi teng 73 bo'lsa, modulda x minus 7 plus modulda x minus 6 ni toping deyilgan ekan. Birinchi o'rinda x ning qiymatini topamiz. X teng bo'ladi logarifm 2 asosga ko'ra 73 ga. Ya'ni buni x ning qiymatini taxminan topib qo'ysak ham bo'ladi, ya'ni x ni o'rniga 2 ning 6-sini qo'ysak 64 bo'ladi, 2 ning 7-sini qo'ysak 128 bo'ladi. Ya'ni x soni 6 bilan 7 ning orasida ekan. Ya'ni logarifm 2 asosiga ko'ra 73 ning qiymati ham 6 va 7 ning orasida. Demak, bizga buni ko'p ham ahamiyati yo'q. X 6 dan 7 gacha bo'lganligini bilsak, biz modulni musbat yoki manfiy chiqishligini bilamiz. Masalan, x ning o'rniga 6.5 ni qo'yib ko'rsak, ya'ni 6 dan 7 gacha bo'lgan xohlagan sonni qo'yib ko'rganimizda, birinchi moduldan manfiy ishora son chiqadi, ya'ni manfiy son chiqadi. Ikkinchisida esa 6 dan katta son qo'yamiz, 7 dan kichkina bo'lsa ham, lekin 6 dan katta sondan 6 ni ayirsak, ikkinchi modulni ishorasi musbat chiqadi. Shuning uchun ham birinchi moduldan manfiy ishora ta'sir qilamiz, ya'ni minusdan x minus 7 deb ochamiz. Ikkinchi moduldan esa plusdan ochamiz, ya'ni x minus 6 ning o'zini ochamiz plus ishora bilan birga. Qavsni ochib qo'ysak, minus x plus 7 plus x minus 6.
X'larni qisqartiramiz va 7 dan 6 ni ayirsak 1 degan javobga ega bo'lamiz. A javobda bor. 4-misolda ishlasak, 4-misolda 49 ni 7 ning darajasi ko'rinishida yozib olish kerak. Ya'ni 7 ning kvadrati ko'paytirilgan 7 ning x-inchisi kichik 7 ning 3x-inchisi plus 3. 7 ning 2 plus x'i 7 ning 3 plus 3x'i. 2'de 7'ni qisqartiramiz. Asos 1'dan kattaligi uchun ham belgini o'zgartirmaymiz. 2 plus x kichkina 3 plus 3 x'dan. Ya'ni 2 x bu tomoni, bir tomoni esa 2 minus 3 ya'ni minus 1. 2 x minus 1'dan katta bo'lsa, x minus yarımdan katta bo'ladi. Minus 0.5'dan cheksizlikgacha degan javob. Misolda qandaydir kamchilik bor. Shuning uchun keyingisiga o'tamiz. 5-misolda 1/2 ning 2x-inchisi deymiz, minus 1/2 ning x-inchisi kichkina 12. 1/2 ning x darajasini a deb belgilab qo'ysak, a kvadrat minus a minus 12 0dan kichkina. A minus 4 u a plus 3 kichkina 0dan. A ning o'rniga belgilash kiritilgan sonni qo'yamiz. Aloqta-aloqtadan nolga aylantiradigan ildizlarini oraliqqa olib kelib qo'yishimiz kerak. Ya'ni oraliqqa 1/2 ning x-inchisi minus 4 ta teng 0 qilib ishlaymiz. Bundan teng 4 bo'ladi. 4 degani 1/2 ning minus 2-inchisi qisqarib ketsa x teng minus 2 bo'lar ekan. Lekin demak bu har doim musbat son. Musbat son bo'lgani uchun ham buni hisobga olmasak ham bo'ladi. Chunki musbat son ishorani o'zgartirmaydi. Va tenglikni ham kichkina deb ishlasak maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki o'rtasida o'zi manfiy 0 dan kichkina son turibdi. Endi 1/2 asoslar 1 dan kichkina bo'lgani uchun ham qisqarib ketganda belgi o'zgarib ketadi. Buni bilamiz. Oddiy tengsizlikning qoidasiga ko'ra. Minus 2 dan katta yechimlar ekan. Bu tengsizlikni yechib oldik. Lekin javobni minus 5 u 7 oraliqdan qidirishimiz kerak ekan. Minus 5, 7. Minus 5 dan 7 gacha umumiy misolni javobi minus 2 dan 7 gacha bo'ladi. Endi shuni orasida nechta butun son bor? Minus 1 bor, 0 bor, 1 bor, 2 bor, 3 bor, 4, 5, 6 bor. Nechta bor? 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8 ta. 8 ta javob bor. Ya'ni 8 ta yechim bor, C javobda bor. Keyingisiga o'tamiz. 6-misolga qaraymiz. 9 ning x kvadrat minus 4 x plus 3 minus 1-inchisi proporsiya qilib yuboramiz. Qarama qarshi son tomonlama ko'paytirib teng bo'ladi 1 bilan 3 ning x kvadrat minus x minus 1-inchisi ko'payib. Birlar qisqarib ketadi. 9 ni 3 ning kvadrat qilib yozib qo'yamiz. 3 larni qisqartirib yuborsak qavsolga chiqarib qo'yamiz bir xil sonni, undan oldin ko'paytuvchilarga ajratib qo'yamiz. Mana. Ko'paytmani chap tomonga minus ishora bilan o'tkazib qo'ysa, 2x minus 1 x minus 3 minus x x minus 1 teng 0. X minus 1 ni qavsolga chiqarib qo'ysak, 2x minus 6 minus x qolar ekan. X minus 1 x minus 6 teng 0. Tenglamaning birinchi ildizi 1 ga teng, tenglamaning ikkinchi ildizi 6 ga teng. 1 va 6. Endi birinchi ildiz bilan ikkinchi ildizni qo'shsak 7 chiqar ekan. Aytayaptiki, tenglamaning ildizlari yig'indisi 18 dan qanchaga kichkina? 18 dan 7 ni ayirsak 11 ga kichkina ekan. 11 ga degan javob D javobda bor. 7-misolga qaraymiz. 2 darajasida x minus 2, 3 darajasida x plus 1 teng 15. Ayirmadan bo'linmaga, yig'indidan ko'paytmaga o'tamiz. 2 ning x-inchisi taqsim 4, 2 ning kvadrati. 3 ning x-inchisi ko'paytirilgan 3 teng 15.
3 bilan 15 ni qisqartirsak 5 qoladi. 5 bilan 4 ni ko'paytirsak 20 bo'ladi. 2 ning eksinchisi 3 ning eksinchisi teng 20. 2 bilan 3 ni ko'paytirsak umumiy 6 ning eksinchisi teng 20 bo'ladi. X ni topsak logarifm 6 asosiga ko'ra 20 bo'ladi. Endi shu x 0 ekanda. Endi x 0 minus 1 taqsim lg 6 ni toping deyilgan. X0 degani logarifm 6 asosiga ko'ra 20 minus 1 taqsim lg 6 degan sonni ham makhrajdagi logarifmni suratga chiqarib qo'ysa bo'ladi, faqat logarifmni asosi bilan sonni o'rni almashib qoladi. Ya'ni logarifm 6 asosiga ko'ra 10 bo'ladi. Logarifm 6 asosiga ko'ra 20 ni 10 ga bo'lsak 2 chiqadi. Logarifm 6 asosiga ko'ra 2 degan javob variantda D javobda bor. 8-chi misolda ildiz va qavsning ko'paytmasi 0 dan katta bo'lishi kerak. Ildiz doim musbat son, ba'zida 0 ga teng bo'lishi mumkin faqat. Shuning uchun ildizni o'zini aniqlanish sohasini alohida ishlaymiz. 7x - x kvadrat 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak, lekin tenglik holatini olib tashlaymiz. Ildizni aniqlanish sohasiga tenglik belgi bo'lsa ham, lekin misolning javobida aniq qat'iy 0 dan katta bo'lsin degan joyi bor. Ya'ni 0 ga katta yoki tenglik holatini olib tashlaymiz. Katta 0. Birinchisi bo'ldi. Endi bu musbat son bo'lganda 3 ning x-inchisi minus 5 ham 0 dan katta bo'lishi kerak. Birinchisidan x ni qavs oldiga chiqarib qo'ysak 7 minus x katta 0 dan bo'ladi. Ikkinchisini 3 ning x-inchisi katta 5 dan deb qo'ysak bu logarifm ko'rinishidek tushib ketadi. Logarifm bo'lib ketadi. Ya'ni birinchisiniki 0 bilan 7 ni belgilab qo'yamizda 8 ni qo'yib ko'rsak manfiy bo'ladi. 0 dan 7 gacha musbat bo'ladi, 0 dan kichkinasida manfiy bo'ladi. 0 dan kattasi 0, mana bu 0 dan 7 gacha oraliq. Bunda esa, demak, 3 ning birinchisini qo'ysak, mana bunda 1 ni qo'ysak xato bo'ladi. Ikkinchisini qo'ysak 9 bo'lib ketadi. Ya'ni tengislikning butun sonlardagi yechimlarini topishimiz uchun biz 3 ning ikkinchisidan boshlab tanlasak ham bo'ladi. Ya'ni x ni o'rniga 2 dan boshlab qabul qilamiz. Aslida 2 dan boshlab kiradigan javob hisoblanadi va 7 gacha ham o'zi kiraveradi. Shuning uchun lekin 7 javobga teng bo'la olmaydi. To'g'ri javob 2 dan 7 gacha bo'lgan sonlardan qidirib ko'ramiz. Ya'ni 2, 3, 4, 5, 6 shuni o'zi. Demak 5 ta ekan. 5 ta butun son javobni qanoatlantiradi. Lekin misolning umumiy javobi bu emas. Logarifm ko'rinishida bo'ladi misol javobi. 5 ta degan javob C javobda bor ekan. 9-chi misolga qaraymiz. 2 taqsim 3 ildiz osti 3 minus 1 ning 4x kvadrat minus x plus 1 ning kvadrati katta 1 dan. 1 degan sonni ham 2 taqsim 3 ildiz osti 3 minus 1 ning 0-chi darajasi yozib qo'ysa bo'ladi. Qisqartirilganda belgi o'zgaradi. Chunki asos 1 dan kichkina. X plus 1 ning kvadrati. Bitta qo'shib bitta ayirib qo'ysam, ayrilgan payti minus x minus 1 bo'lib ochiladi, qo'shilgan payti plus x plus 1 bo'lib ochiladi. X minus 1 3x plus 1. 0 ga aylantiradigan javoblarni qo'yamiz. Minus 1 taqsim 3 va 1. Ikkalasini o'rtasidagisi bo'ladi. 0 dan kichkinasi minus 1 taqsim 3 dan 1 gacha. Minus 1 taqsim 3 dan 1 gacha degani D javobda bor.